Sport obunachilarga assalomu alaykum. Juma Yamila bilan. Xo'p, bizada yana bir yangilik bor. Pro Sport yangilikdan to'xtamaydi, bilasizlar. Bizada yangi dizayn, oq bilan jigarrang stoldan zerikkan akalarimiz uchun ko'zni qamashtirib oladigan rang. Bunaqa rang kamyob, akalarimiz judayam didi nozik akalarimiz qo'yadi. Xudo xohlasa, sizlarga yoqadi degan umiddaman. Bitta baho beringlar, nima deyapti stol? Oppoq otga o'xshab qaranglar mana stol turishini. Bu stolimiz Xitoy stollarini oldida bir malikadek bo'lib turadi bu stol. Ana oppoqligini qarang, yaltirlashlarini qaranglar mana. Bu stol yaltirlashlarini qaranglar, bu quyoshda toblanishini qaranglar bu stol. Inshaalloh, bu stol kimga degan savollar bo'lsa, bu stolimiz, Xudo xohlasa, Qirg'izistonda akalarimizga nasib qilgan. 2-3 kun oralig'ida bu stolni полностью tugagan обзор ni qo'yaman. O'rnatib bo'lgan joyimizda. И shunaqa stol kerak, uka, did bilan, mehr bilan ishlangan stollar kerak desanglar, bizga obuna bo'lib, murojaat qilsanglar, inshaalloh sizlarga ham shunaqa sifatli, chiroyli stollar yasab beramiz.